uchun biz havoda mana shunday muallaq tura olmaymiz. Ko'rib turganingizdek, bunga yerning tortishish kuchi yo'l qo'ymaydi. Bu haqidagi qonunni Isaac Newton 17-asrda kashf qilganini aytdi. Uning aytishicha, har bir jismning doiraviy va aylana shaklidagi harakati uning markazdan qochishiga sabab bo'ladi va tortishish qonuni esa uni markaz tomon tortadi. Lekin Newton salgina shoshib qo'yganda, chunki undan salkam 700 yil oldin yashab o'tgan buyuk vatandoshlarimiz falakiyot, tibbiyot, matematika va boshqa bir qancha fanlarning bilimdonlari Abu Rayhon Beruniy, Ibn Sino rahmatullohi alayhilar ham yerning tortishish kuchi haqida yozib ketishgan edi. Ibn Sino boshqa olimlardan farqli ravishda nafaqat yer, balki boshqa sayyoralarning ham tortishish kuchi mavjud ekanligini aytgan. Biz buni zamonaviy ilm-fan yordamida bilganmiz. Ammo Qur'oni Karimda bu haqiqat 1400 yil oldin aytib o'tilgan. Alam naj'alil ardo kifada. Yerni o'ziga tortuvchi qilib qo'ymadikmi? Yunus ibn Qurra rahmatullohi alayhiga o'xshagan allomalar qadimdan Qur'ondagi bu haqiqatni tushunib, yerning tortishish xususiyati borligi haqida ta'kidlaganlar. Hazrat, Alloh taolosi sizni jannati bilan mukofotlasin.